Minecraft, lekin xohlagan blokdan aslaha yasash mumkin. Maqsadimiz esa ajdarni o'ldirish emas, Wizardni mag'lub qilish. Bu videoda loyli aslahalardan tortib, obsidianli aslahalargacha bo'ladi. Bu videoni tayyorlash uchun 150 dan ortiq Wizard skelet, kompyuterda 10 GB xotira va 10 milliondan ortiq asad tolalarim naqd 12 soat kompyuter oldida o'tirishimga to'g'ri keldi. Sen esa ataga 1 soniya ichida kanalga obuna bo'lishing mumkin. Sen bu orqali men 12 soat vaqtimni bekorga sarflamaganimni isbotlashing mumkin. Xohlagan bloklardan birini yasash degan yaxshi qo'yin, lekin birinchi o'ylab nimadan yasaymiz a? Menimcha nimadan yasash kerak? O'yla. Kel, birinchi loydan qilamiz. Men unaqasini kelmayman. Endi esa o'zimizning tuproqdan birinimizni yasaymiz. To'g'rog'i aslahani. Hop, tayyor. Qani qishloqqa kiyaman, qarab tur. To'xta, meni daraxtni oxirigacha chopishga o'rgatishgan. Qishloqda hammasini chopish kerak. O'lib qolasanmi hammasini chopmasang? Balki o'lib qolarman, sen qayerdan bilasan? Bo'lla qarab tur, tuproq menga aylanman. Hop va hop. Ana, loy men bo'ldim. Bo'q bo'lding. Nimaga zo'r emasmi, a? Zo'r. Qani ko'raylikcha qancha himoya qiladi, qancha joni ketdi? Mana buni 3 dan 1 qismi. Tushundingmi? Yo'q, babuncha. To'xta, babuncha ketgan. Ha, endi oshda o'ylasam, menga o'zmi? Qasos ul arz. Bu yer Sparta. Bo'planing. Endi ikkalamiz ham oshda o'ylamiz. Yaxshi-da shunisi. Qiziq, bu aslahalarda bir xil karomati bormi ekan? Nimadir qila oladimi? Senga loydan aslaha uchish qobiliyatini bersam, hech bo'lmasa obsidianli yasaylik. Obsidianlikni bilmadimmi? Hozir toshligidan yasaymiz. Nega verstaklar ikkalasi ham shu yerda? O'zi nimaga bular ikkita? Pas boshqasini yasaverardik. Verstakda ortiqchasi bo'lmaydi. Mana. Endi o'zimizga toshli aslahalar yasab ko'ramiz. Loylisidan farq qilishimga shubham bor-ku. Endi o'zimizga aslahalarni yasab olamiz. Nimaga men ikkita yasaverdim? Qishloqqa ishtoning bormi? Yo'q. Uyalmaysanmi ishtonsiz yurishga? Men buni kiyib ol. O'zing ashlaqasan. Buni ham qandaydir qobiliyati bor ekan? Hech qanday qobiliyatini sezmayman. Bu albatta yozilgan ekan. Suv ostida tosh kabi cho'kib ketadi. Nima bu yana super qobiliyatmi ekan? Bu super duper bu. Balki buni yashara qobiliyatlari ham bordir. Qishloqqa masalan tosh kavlaganingda ikkita tushadi va yo'q, o'xshamadi. Billi. Balki buni qobiliyati ikkita tosh kavlaganingda ikkita tosh tushadi. Nima deb o'ylaysan? Qilib ko'rish kerak, lekin qani kavlab ko'raychi, ikkita tosh. Menga rostdan ikkita tosh tushdi, ikkita tosh kavlaganimda. Bu mo'jiza bu. Rostdan ikkita tosh kavlasang ikkita tosh tushdimi? Tekshirib ko'raychi. Rostdan ikkita toshdan ikkita tosh tushdi. Keledi qishloqqa qubdar yasab ko'ramiz. Yur ketdik, qubdar yasaymiz. Umid qilamanki, yaxshiroq qobiliyati bo'ladi. Yamadamadu. Rostdan toshga o'xshab quladim suvga. Kel, birinchi qubdar aslahalar yasashni deymiz. Ma'lumot bilan tabriklab qo'yaveraymi? Sen undan ko'ra meni verstagimni qaytarib beramiz. Qayoqqa yo'q qilding? Boshqatdan qo'y, paydo bo'ladi, men javob. Yordam berdi. Men yasab bo'ldim. G'irrom, belkurak senda boshlar bor edi. Balki menga ham boshlar bor edi dersan. Axir senda yo'q-ku. Buni rosa qandaydir effekti bor shekilli. Orqamda qandaydir iz qoldiryapman. Balki qubda tezroq yugurarman-a? Yoki bu bilan cho'lda yashir tupaloq o'ynasa bo'ladi. Yashiri tupaloq emas, to'poloq. O'ldirding hamma yoqda. Bu bilan menimcha qubda tezlashsan kerak. Menimcha unaqa bo'lmasa kerak. Hamayli, umuman tushunarsiz ekan. Birorta zo'rroq blokdan yasab ko'rish kerak. Aytyapman-ku, obsidiandan yasash kerak. Balki ustimga qub bosib qolsa yordam berar. Qub tashachi ustimga? Bo'ldi, hozir. Seni ko'mish cho'qib olyapman. Mana bitta, ikkita o'lyapsan, o'lib qolyapsan. Yo'q, nima qilishga shu bilan umuman tushunmadim. Bir tenga qimmat ekan. 0.5 deb turar ekan, bo'lmaydigan. Ketdik, qochamiz. Surdik. Ana bu yerda bitta blok uchib turibdi bir o'zi. Qani? Ana u yerda turibdi. Ana. Qani? Yerda bor, lekin tupurganim bor. Kech tushib qoldi. Qayerdadir uxlab olish kerak, yo berkirib olish kerak, bir nima qilish kerak. O'lib ketamiz hozir. O'lmaymiz, hammasi yaxshi bo'ladi, sen menga ishon. Sen o'zing bilasan, lekin men o'zimga tog'dan kichkinagina uycha qilib olaman. Mana shunaqasi menimcha ancha xavfsiz bo'ldi. Rasvo tog' ekan-ku bu. Omadda bu ham. Mana bu ortiqcha aslahalarni tashlab olish kerak. Creeper. Ay, bittagina jo'rib qoldi. O'lishi mumkin edi. Bot creeper ekan. Nega teshik tog'ora o'lchamni ham buzibdi? Bunda botmas ekan. Negadir orqaga yursam bo'yim uzayaptimi? Nima bo'lyapti? O'zi ham juda qattiq och qolibsan, lekin och bo'lganingda nimalar ko'rinmaydi ko'zga? Mana qo'ygan jo'rlarini to'ldirib olishi mumkin. Yana go'sht bormi? Go'sht deyman. Hammasini men yeyman. Ochlikdan alomatlarida baribir. Nega sen jo'ga tegding? Ochlik deb yotoq ham yasadim.
faqat bitta. Ha, mayli, sakracha qishloqqa sakra. Yo, to'g'ri qo'yma. To'xta. Tepani kattalashtiramiz. Endi sakra. Tayyor. Endi uxlayman. Sen uxla, men seni qo'riqlab chiqaman. To'la bilan. Ikkinchisiga ozgina yetmadi. Hozir tog' ham o'tib qoladi. Biz esa hali buzilgan portal-ku. Qishloqqa yur, albatta buzilgan portal bor ekan. Akkancha bu portalda obsidian bo'ldi. O'zimizga obsidiandan braga bu Titanik men cho'kyapti. Meni qutqarishingga ishonardim. Men senga doim ishonardim. Qishloqqa nimalar deb tashlayapsan? Bu sandiqda esa arzonli hech narsa yo'q ekan. Muhimi cho'kib ketmasan bo'ldi. Voy, mana bu nezirni bloklardan qilib ko'rish kerak, qizim. Ha, to'g'ri aytasan. Yaxshisi men bagbadan qilaman, sen mana shu qizil blokdan qilaver. Ikki xil yasaymiz. Ko'ramiz qaysi biri zo'rroq bo'ladi. Creeperni ursam yonib ketdi. Meni biragan aslahalarim zo'r ekan. Urgandan yo'qoldi. Qani, sen yo'qmading-ku. Quruqligacha, seni ham yoqdi. Endi meni magmalisini ham tekshirib ko'rishimiz kerak. Faqat endi mana bu qubli aslahalar bilan xayrlashamiz. Endi bagmanilarning davri keldi. Qiziq, qaysi videoni ko'rsam ekan? Mana bunisini yo bunimi yoki mana bunisini? Qaysi birini ko'rsam ekan? Qaysi birini ko'ray? Arti, nima balo qilib o'tiribsan? Men qaysi videoni ko'rish haqida o'ylab turgandim. Mana bu kanalni bilasanmi? Titul Gamer. Mana shu kanalda zo'r videolar chiqadi. Qaysi birini ko'rishni o'ylab turgandim. Mega TNT'lar haqidami? Ha, qiziq. Nega men bu kanal haqida oldinroq eshitmaganman? Sababi bu kanal endi ochildi. Bu kanalda zo'r videolar endi chiqadi. U rostlar ham zo'r videolar chiqarishga harakat qilyapti. Mana Mega TNT'lar haqida, o'tlar jangi deysami yoki o'limdan qoch musobaqasi, hattoki Roblox ham bor bu yerda. Roblox? Men Robloxga qiziqaman lekin yana Mega TNT'larga ham juda ham qiziqib qoldim. Rasmi juda ham chiroyli ekan videoni. Ha, sen videosidagi rasmidan ham bilib olsang bo'ladi, uning niyatlari jiddiy ekanligini. U rostlar ham zo'r bloger bo'lmoqchi va bu uning qo'lidan keladi. Faqat bizning ozginagina unga yordamimiz kerak. Ha, u rostdan ham juda qattiq harakat qilyapti. Unga albatta yordam berish kerak. Videosini havola qoldiramiz. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar unga. Menimcha 2 donasi yetadi va bu bosh kiyim va etiklar. Magmadan etik va bosh kiyim issiqqina bo'lsa kerak. Xo'sh, endi men nima qila olaman? Qandaydir qobiliyatim bormi? Bu yerda nima deb yozilgan? Raqiblarni yo'qadi va olovga chidamliroq qiladi. Qanday tekshirib ko'raylikchi? Bu meni ham yo'qdi. Bu yana qaraqasi bo'ldi. To'xta, yana bir bor urib ko'raychi. Bu g'alati bo'ldi-ku, meni ham yo'qyapti. Seniki endi tushmasida menikiga o'xshab nezaraklisini kiyish kerak edi. Mayli, siqilma, men ishton kiyman. Ishtonsiz xunuk bo'ladi. Cho'kka kema, umid qilamanki ichida biroq xil qiziqroq darslari bor. Va bu yerda xazina xaritasi bor ekan. Xo'sh, endi bu xazinani topish kerak. Faqat u qayerda ekan? Xazina topishni uncha yaxshi tushunmayman-da. Bu yerda yana ko'p para temiri bor, sandiq bo'lish kerak edi qaytadan. O bo'ldi, topdim, bo'ldi, men boyman. Men temir odam, zumrad odam va yana qanaqadir lapis odamman. Lapis odam? Ya'ni lazurit odam. To'pga temiriga kirgizsam, unga esa buzilgan portaldagi odamlarni olib kelaylik. Versdan qo'yib, versdan kirgizsa bo'lay. Qiziq, pechkada ham yasab bo'larmikin? Axir bu ham blok-ku, tekshirib ko'rish kerak. To'xta, tosh kavlashga men senga temir kirkamni beraman. O'sha, yeb tasha. Yaxshigina tosh kavlashingga to'g'ri keladi o'zi ham. Lekin baribir yasash kerak. Qayerga otdi? Qayerga tushib ketdi? Kirka sen beriksan. Tezroq toshlarni kovlab yuborish kerak. Menga hozir 2 ta shag'aldan 2 ta kremli tushdimi? Bu o'zi qancha ehtimol bor? Boshqa tushmadi. G'alati. Mayli, tosh kovlashni boshladi. Yaxshigina g'orcha qilib qo'ydim. Umid qilamanki, menga yetadi. 8 ta va bemalol yetadi. O'zimizga yasaymiz. Men ko'mirda ishlaysan-ku, sen pechkasan-ku. Kiyib ko'raychi va men endi nima qila olaman? Biror nimani pishira olamanmi? Chatda nimadir yozyapti, qiziq. Balki tosh kovlash. Tosh pishyapti. Tosh birdaniga tayyor tosh bo'lib pishyapti, qaraqadir maydalangan bas. Meni urib ko'rdi. Nega? Meni yo'qdi yaramas. Shu menga kerakmidir, menga yo'qasan. Men ulovman. Kulga kelmasa o'zingni majburlab kulma. Endi bu la'natlarga xazinani topish kerak. Qayerdan topamiz? Qanday topamiz? Men bu xaritani tuzukroq ishlatishni ham bilmayman. Bu yoqqa yursak, yaqinlashmayapti. Agar orqaga burilib yursakchi va yaqinlashyaptimi? Yaqinlashyapti. Menga berish kerak edi xaritani. Men ko'psman. Va nihoyat xarita ochilishni boshladi. Biz buni topguncha kech ham tushdi bor-ku. Sen iskovich ekansan. Va nihoyat xazinani oldiga yetib keldik. Men sizlarga hozir xazinani topishning eng oson yo'lini ko'rsataman. Xullas, mana bu X-chan ustiga kelamiz.
Va kerakli tugmalarni birgalikda bosamiz va mana shu sonlarni hammasini 9 qilishga harakat qilamiz. Va pastga tushamiz. Atagi 3-4 ta blok kavlaganimiz zahoti chiqmadi va yana bitta blok bo'lib chiqdi. O'zing darsligini tugatdingmi? Qani qo'nchi. Biz boymiz. Bu yerda olmos bor ekan. Yaxshi va yana bitta temir, ozgina baliq va mayda-chuyda narsalar. O'zing mayda-chuydasan. U yerda dengizda yuragi bor edi. Voy, kech ham tushibdi. Bizda maxluqlar o'rab olgan. Tezroq bu yerdan surib olish kerak qishloqqa. Mana senga yaramas. Mana senga. Va nihoyat tong otdi. Endi yo'lni davom ettirsak ham bo'ladi. Ha, biz maqsadimizdan ancha og'ishib ketdik. Bizning maqsadimiz Vizirni o'ldirish kerak edi. Hali ham Nezerga o'tganimiz yo'q hattoki. Vo, uchar sayyora, yerni o'zida. Mo'jiza. Bu yerga joyga yana aylanib keldik shekilli. Bu yana qaraqasi bo'ldi. Bo'la qishloqqa quruqlikdan yuramiz endi. Maza qilib ketayotgandik-ku, ha, mayli, tushsak tushaveramiz. Qara, hozir saklayman. Vop! Tayyor. Meni usulim xavfsizroq. Hayotda xavfsiz yashayman deb ma'nosiz yashab qo'ymaslik kerak. Oltinga teng gaplar. Men shunaqa aqlliman o'zi. Yo'lma-yo'l o'zimizda ovqat zaxiralarimizni ham to'ldirib olamiz. O'zi yo'q narsani qanday to'ldirmoqchi bo'lyapsan sen hozir? Charklarni sal kattalashtirish kerak. Taxminan 20 chark yetadi. Vo, buzilgan portalni ko'rdim. Ko'rdingmi? Bu yordam berar ekan. Faqat endi yana kamroq qilish kerak qotmasligi uchun. Yana men water drop ham qila olaman. Qiziqarli yashaymiz. 1 2 3 4 yana bitta qilaman. Hop, o'xshamadi bunisi. Mollandes meni shogirdim. Xo'sh, bu buzilgan portalni qayta tiklashning imkoni bormi? Agar obsidianni mana bu yerga qo'ysak, aniq tiklay olmaymiz? Kalla, mana bu yoqqa qo'y, mana bu yoqqa qo'ysang bo'ladi. Ikkita qo'yasan, keyin lava bilan qoqishtirib tashlaymiz qolganini. Gapingda job bor. Agar mana bu 3-blok bo'lsa, ikkita bu yoqqa va mana bu yerga qo'yish kerak, to'g'rimi? Faqat xato qilishga qo'rqyapman-da. Mana shu yerga ikkita qo'yamiz va bitta yetmay qoldi. Bunisini shu yerdagi lava bilan qo'ramiz. Men suvni qo'yaman, sen lavani qo'yasan. 1 2 3 boshlandi. Operatsiya 005. Ye, suvni oldingmi? Yaramas. Baq va yaxshi Minecraftda suv cheksiz bo'lsa. Endi bo'lsa portalni yoqamiz va suramiz. U yerda bloklardan har xil barariyalar, aslahalar yasab ko'ramiz. Bundan rasvolar joyda paydo bo'lgan bo'lsam ham, lekin bilmadim, bu rasvo surish kerak bu yerda. Bazakdan qilib o'tirma, toshdan farqi bo'lmasa kerak. Bu yerni yomon ko'raman men. Mayli, bu yerga keyin kuch to'plab qaytamiz. Qiziq, sandiqlar ham aslahalar yasash mumkinmikan? Hozir buni tekshirib ko'ramiz. Menimcha shuncha daraxt yetib qolsa kerak. Bosh kiyib va hammasi tayyor. Bo'ldi. Endi nima qila olaman men? Yo'q. Shunday inventarim to'lib ketgan paytda shunday narsani topib olishning ehtimoli qancha edi? Endi men nimadirga o'xshab ko'rib qolgan bo'lsam ham, lekin endi men yuradigan sandiqman. Barcha asahalarni hammasini yashitsang, undan ham zo'r bo'lar, ha? Tekshirib ko'ramiz va undan ham ko'paydi. 2 barobar joy ko'paydi. Oxirgisini ham yasab yuborish kerak. Qanday oxirgisini ham yasaymiz? Tezroq sandiq. Menga juda ham ko'p sandiqlar kerak. Bitta yetmay qoldi. Qishloqqa menga ber taxta. Ushla. Rahmat. Hozir bor kuchini tekshirib ko'ramiz bu sandiqlarni. Oxirgi sandiqni ham yasayman. Bo'ldi 8 ta. Bularni hammasini ishlatib, hop, tayyor. Endi buni kiyib ko'ramiz. Mana buni olib tashlaymiz va 1 2 3 bosib ko'ramiz. Buni qara ko'pligini bu yerga butun sayyorani sig'dirish mumkin. Minecraft olaman hech bo'lmasa. Meni ham suvor yo'rgib kelmayapti. Qiziq, bularning hozir ichida narsa borligida yecha olamanmi? Yechdim va hammasi sochilib ketdimi? Yo'q. Nima bularning ichida turibdimi hozir? Qani, menga berchi, men kiyib ko'raychi, tekshirib hammasini chotki qilib aytaman. Va hammasini kiyib bilan yechib tashlaymiz va bularni kiyamiz. Hamma dartlaring menga uxlaring mana. Hazil albatta, yosh bolaning qo'lidan shirinlik tortib olgandek tortib olmayman-ku. Bermasang qo'ymasdim, tirik seni. Menimcha u tarafda qishloq bor shekilli. Yur qishloqqa o'sha yerga boramiz. Men qishloqmanmi? Men bilaman qishloqni. Orqadan yur. Men qishloqning isini oldim. Mana shu yerda, keting. 5 minutdan keyin qishloqqa chiqamiz. 1 hour later.
Bir soatdan beri daydib yuribmiz tog' toshlar orasida. Qishloqida hali ham darak yo'q. Jeb tur o'zi chaklar nimagadir zagorska bo'lmayapti, hamma bloklar sidirib chiqishga to'g'ri kelyapti. Sandiqda bir xil qizilroq narsa bor ekan va savat, qilich qandaydir. Muzli oyoq kiyimlar, bular meniki, bular meniki, bular zo'r narsalar. Keyin sen ko'rsataman. Oltin blokni ham olish kerak. Boyagi portalda ham buzilgan bloklarni oldingmi, oltin bloklarni? Yo'q, olganim yo'q. Bu temir kirka sendan-ku nimaga olmaysan? Uxlatding bizni. Yotoq qaysi go'rda qolib ketdi-ya? Mana bunisini ichidamidi? Qara. Ho, mana qo'yat. Hozir men ham uxlayman. Yotoqda qo'y. Yotoq qani? Qishloqqa seni baxtaga qishlog'ing qayerda qolib ketdi? Biz bilasanmi, 1 soatdan beri daytib yuribmiz. Bu botqoqda aniq qishloq yo'q. Ozgina qoldi. Sen menga ishon, sen kimlargadir ishonib yurib, vaqtga ishonma hech bo'lmasa, menga ishon, vaqt aldamchi. Qara boyagi buzilgan portaldan telefonga oyoq kiyimlarini nima qila oladi? Endi botqoqda mazza qilib yuramiz. Muhimi orqadan yur, adashib qolmaysan. Bularni baqila olishadi. Unda nega so'rading? Men so'raganim ham yo'q. Qo'ysanchi. So'rading-ku, mayli orqadan yur. Ko'ryapsanmi? Hozir sen bu yoqda qayiq qo'yib, o'zingni qiynab cho'kib ketarding. Ko'zlarimga ishonmayman. Bo'lishi mumkin emas. Va nihoyat qishloq. Men umid qilganimdaqa emas-ku, lekin bunisi ham bo'laveradi. Bu qishloqda endi maksimal tez o'varib chiqish kerak. Nimasi bo'lsa hammasini o'g'irlash kerak. Bu uyda esa bir telefonda yo'q ekan. Bunisida mashallah, xo'sh. Balki bundan ham bir xil aslahalar yasasa bo'lar. Hozirroq tekshirib ko'rishim kerak. Mashallalarni yasaymiz va endi yasab ko'rish kerak. Verstak kerak menga. Verstak. Va nihoyat endi yasaymiz. Hech bo'lmasa oshqovoqdan yasaymiz deganda bu ham sizda. Ha, mayli, boshqasini yasab olaman. Qishloqning uyidan. Bu yerda toshqin bo'ldi-ku, toshqinni to'xtatamiz. Bo'ldi. Oshqovoqdan aslahalar yasaymiz. Shunchasi yetadi. Endi yasab ko'ramiz va kiyib ko'ramiz. Qani tekshirib ko'raylikcha qanchalik zo'r ekan bular. Vop va nima bo'ldi hozir? Bu hozir qorinimni to'ydirdimi yoki yana nimadir bo'ldimi? Buni tekshirib ko'rish kerak. Balandroqqa chiqamiz va sakraymiz. Xo'sh, qornim och qolmayapti. Demak, buni tekshirib ko'rish kerak. Bo'li eshitdinglarmi? Bu qorinni to'ydirar ekan cheksiz. Ovqat masalasi hal bo'ldi. Kechirgalim, lekin bizga temir hozir juda ham kerak. Faqat urib yormasa bo'ldi. Galemni o'ldiribsanmi? Men adashib qoldim. Bazorga topdim bu qishloqni. Qishloqqa aytgancha ovqat masalasi hal bo'ldi. Mana bu oshqovoqlardan qilingan aslahalar oshqozonni cheksiz to'ydirar ekan. Senga hozir yasab beraman. Tayyor. Men ushla. Qani berchi, aynan ovqatim o'zi tugagandi. Va temir boltayapmi? Nima? Shuncha mehribon bo'lib ketdingmi? Ha, nimasini aytasan? Men ham yo'l bo'yi ovqat to'plab yuribman, tettak o'xshab. Endi ovqat umuman kerak emas. Bu aslahalar sinib qolsa, har ehtimolga qarshi bu yerdagi hamma oshqovoqlarni olib ketish kerak. Gapingda jon bor. Gapimda baqlajon bor. Narsalarim to'lib ketdi. Hammasini sandig'imga solib qo'yishim kerak. Mana shular yotoqlarni ham solib qo'y. Yotoqlar nimaga kerak? Ajdarni o'ldirishga-da, Bu safar vizirni o'ldiramiz deb kelishdik-ku. Ha, aytgancha o'rganib qolganman-da. Jahondagi daraxt chopishning eng tez yo'lini sizlarga ko'rsataman hozir. Dinamitni qo'yamiz va uni portlatamiz va kutamiz. Kutamiz, portlaydi va bizda juda ham ko'p daraxt bo'ladi. Mana ozgina bunda qancha tushibdi? 16 ta, yana 16 doramiz. Sal ko'proq bo'lsa ham alam qilmasdi. Voy, yana bu yerda bor ekan. 28 ta. Endi yashab ketsa bo'ladi. Yana bitta uychani oldiga kelib, xuddi shu ishlarni qaytaramiz. Faqat bu safar himoya qattiqroq. Sakraymiz. Tayyor daraxtlarni olamiz. Bizda bo'ldi 52 ta yaxshigida. Oho, bu yerda kamonchilar to'dasi qilib ishlabsan-ku qishloqqa. Suvingni yo'qot, hozir qo'shib ketsa patingni yulaman, borku patingni. Bularni o'q sotib olish shaqildi. Axir vizirni ham o'q orqali o'ldirish mumkin-ku, to'g'rimi? To'g'ri, faqat men ham ozgina tayoqchalar sotay, burisi tayoqcha sotmaydi, burisi edmaydi. Men ham ozgina ishlatay. Tayyor. Burisidan kamon sotib olaman. Endi o'q sotib olishim kerak. O'qlarni hammasini sotib olibsan-ku, yaramas. Ozgina yangilanishni ko'p bo'ldi. Sen bu yerda nima qilib yuribsan? Dabicha, bu sehr bizga asqotadi. Bir yo'la kutubxonachidan kitobini sotib olamiz. To'g'ri aytasan. Unda men hozir kodga borib temir kovlayman, anvil yasash uchun. U orqali esa o'sha sehrli kitoblarni qilichga qo'yamiz. Ha, bor, men bu yerda ozgina zumrad kovlab turaman. To'g'rirog'i savdolashib.
Bo'ldimi? Ataga shumi? Yana 3-4 ta. Voy, kamonchi. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Mana senga ma ushla. Bu yerda ikkita ekan, qochish kerak. Jonkam. Xo'p, tirikmiz. Endi esa qasos olasiz. Mana senga sebiring, o'sha biring, senisimi? Ha, ikkalayni o'ldiraman. Beyuzman. Nihoyat keragicha temirni ham to'xta, axir menda pechkali aslahalar bor edi-ku, agar o'shalarni kiyib olganimda hammasi birdaniga tayyor temir bo'lib tushardi. Temir kirkam deyap deyarli sindirdi. Men shu ertaroq esga kelmabdi-da, afsus. Ha, mayli. Uzoq kutilgan anvilni yasaymiz, tayyor. Endi bizga qilichlar uchun olmos kerak ozgina. Hozir men senga dunyodagi olmos topishning eng tez usulini ko'rsataman. Daryoda mana shunday gravi topamiz, faqat chakni o'rtasida bo'lish kerak edi-ku, birisidan chiqib ketdi. Xullas, mana shu o'rtasiga turib olib, Sout degan tarafga qaraymiz. O'sha tarafga 2 blok yuramizda, pastga qarab kovlaymiz. Shunday qilib, katta ehtimol bilan olmos chiqishi kerak. Menimcha bu shag'alli uslubimiz o'xshamadi, lekin nima bilan aniq o'xshashini men aniq bilaman. Aniq. Qishloqqa qayerdasan? Men ham mana bu yerda kovladim, lekin hech narsa chiqmadi. Qani sen chiqishiga yordam berib o'raymi? Oldinga suv jo'natyapman, chiqishi osonroq bo'lishi uchun. Nima balo deding? Qichoq tutib qoldi. Men chiqyapman. Muhimi cho'kib ketmaslik, men chiqdim. Chiqqan bo'lsang chiqibsan, meni urishga balo bormi? Men umuman olganda senga yordam berganim. Ha, mana aynan mana shu. Loydan zo'r o'xshaydi. Bu safar aniq o'xshash kerak. Daryoda turgan mana shu oq glinani o'rtasiga turib olamiz-da, bu safar ham Sout tarafga qaraymiz. Va yana 2 blok to'g'riga yurib, mana shu yerga tushimiz kerak. Aniq 2 blok to'g'ri. Bu safar ham chiqmasa, lekin bilmadim. Hammasini to'g'ri qilyapman shekilli, internetdagidek. La'nati, negadir hech narsa chiqmadi yana. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Menda chiqdi. Men bo'yman. Olmoslarni qara, 6 ta men bo'yman. Negadir meni omadim kelmayapti. Balki sal yorug'lar ko'rish kerakmikan? Qayerdadir bordir, yonidan o'tib ketdim. Qayerga? Yo, olmos, ko'zlarimga ishonmayman. Bu usul ishlarkan do'stlar, Bu yerda nechta olmos bor? Yana bitta bor ekan, bursa deyap olamiz ba'zi. Minecraftda olmos topishlar maroqli darsa bormi? Bizda 5 ta, 6 ta olmos. 5 ta olmos topding, ha? 6 ta topdim. Bo'ladi, yashab ketamiz. Men ushlab olmoslarni, yasa kerak narsalarni. Sen ham men bilan teng topsan-ku. Men ushla 2 ta olmos qilich, bitta kirka, bitta olmos qilich. Priyam menga o'xshaydigan qilich yasadingmi? Qilichmanda o'zi. Belkurak hammasidan-ku-ya, ham mayli. Bularni tashlab yuboramiz va bularni to'xtanglar, meni boltamni qaytaringlar. Endi olmos qilichlarga dabicha 3 sehrini qo'yish kerak. Bu sehr orqali vizirlarning kallasi ko'proq tushadi, biz esa bu orqali vizirlarni yasaymiz. Bizga kerak sehrni olguncha vaqtni ozgina tezlashtiramiz. Va nihoyat kamonni iti. Va nihoyat biz buni uddaladik. Qilichni iti ham bor, kamonni iti ham bor, itlarni zo'ri bor o'zi. Biz zo'rmiz qarochi. Endi vizirni 3-4 soniyada o'ldirib tashlasak kerak bular kamon bilan. 0.5 sekund yetadi. Aytyapman-ku 0.5 sekund. Mana buni hisob qo'y. Qurilish blogi sifatida mana bu archani barglarini ishlatishimiz mumkin. Chunki bularni yig'ish juda ham oson. Voy pechka, meni ham darslarimni ertaga to'g'ri temirlarni kerak bo'lib qoldi. Yaxshiyam mana shunaqa pechka do'stim bor, yo'qsa qiynalib yurardim. Endi pechka deb laqab qo'yib olasanmi? Hozir o'zingga beraman, o'zing qilib o'tirasan hammasini. Yordam berayotganimga xursandmi? Xursandam gapmi? Men baxtiyorman. Bo'ldi, o'zimizda bor hamma narsani olamizda, bu qishloqdan surib yoramiz. Biz hozir buzilgan portal yoki lavali ko'l topishimiz kerak. Bo'ldi, men hidini oldim. Hozir 5 minutda buzilgan portalga yetib boramiz. Yoki lavaga. Ha, xuddi boyagidek. 1 hour later. Sen o'zi rostdan qayerdaligini bilasanmi yoki tavakkal qilib yuraveramizmi u yoqdan bu yoqqa qarab? Bilmadim, chiqib qolish kerak edi, nimagadir chiqmayapti. Yaramas buzilgan portal. Shu ham buzil. Men topdim.
Yo'q, bu omadmi yoki nima bu? Bilmadim, nima bu, lekin buzilgan portal bu. Biz zo'rmiz, qarochi. Ko'raylikchi, sandiqda nima bor ekan? O, juda ham ko'p oltin bor ekan. Yaramas o'rgimchak. Qilamanki, bu yerdagi obsidian yangi portal qurishga yetadi. Qo'sh ko'raylikchi, bitta bu yerda, bitta ham yo'qda. Voy la'nati, creeper. O, reaksiya qattiqda ko'rdingmi? Bu ikkinchi marta creeperdan tirik qolishim orqadan kelayotganda. Bo'ldi, endi portalni yo'qamiz. To'xta, mana bu oltinni ushla, hamma oltinni sen olib yuribsan-ku. Bo'ldi, nezirga surib yuboramiz qishloqqa. Portalga kir. To'xta, obsidianli branyasiz men hech qayerga bormayman. Mana bu yoqqa lava tashiymiz-da, keyin o'shani obsidian qilamiz, keyin branya yasaymiz. Yo'qsa yo'q. Tashlab paqirni, men lava tashiyman. Nima tushib olasan, paqir tashlasang bo'ldi edi. Qayoqqa ketib qoldi paqir? Paqir yo'q bo'lib qoldi. Paqirni men bo'ldi, voqma qilma. Xullas, sen yo'lda borib obsidian kovlaysan, men lava tashiyman. Bu suvni seni la'natlangan oyoq kiyimlaring muzlatib qo'ydi. Sal qochib tur. Bayku cheksiz, tushundingmi? Ko'ryapsanmi, qara. Vop dedim. O, ana tayyor. Men endi hammasini mana shu yerda cho'pib o'tirishim kerakmi, to'g'ri kavlab? Bunisini ham aylantiramiz, bo'ldi. Biz qishloq bilan obsidian kavlashni yangi uslubini kashf qildik. Yondirgalkani beri vor, menda yo'q ekan. Men ushla portaldan tashlayapman. Oh, keldi. Endi portalni sindiramiz deganimda mana bu yaramas keldi. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Bu portalni atrofini yaxshilab o'rab chiqish kerak shekilli. Mana shunday qilib 3 qavat qilib o'rab chiqaman. Bo'ldi, portal hozir sinadi. Bo'ldi, portalga kir qishloqqa. Portalga kiryapman. Paydo bo'ldim. Orqada. Qishloqqa endi men portalga kiraman, sen sindirasan, tushundingmi? Tushunarli, arti yuvich. Bo'ldi, endi portalga qaytib kiramiz va biz orqada paydo bo'ldik. Bu boshqa portal, endi uni bemalol kovlasa bo'ladi. Va nihoyat oxirgi obsidianni kovlaymiz. Bo'ldi, 27 ta. Senda 31 ta qishloqqa, keyin yana portal yasashga ham yetish kerak. Endi butun boshli obsidian branyani aslahalarni yasashni boshlaymiz. Bitta ishton, bitta shapka, bitta tapichka va bunisini ham yasab olamiz. Tayyor. Endi bularni hammasini kiyamiz. Vo, jonlarim ham ko'payib ketdi. Bo'ldi, men haqiqiy terminatorman. Yo'q, sen qilichsan, qilich bo'ling. Qani urib ko'raylikchi? Qani urib ko'rchi? Sen qimirlamayapsan joydan. Men ham qimirlamayapman. Qimirlamas bo'ling. Oho, bu aslahalar yaxshigina kuchaytirar ekan-ku, endi vizorlarni qoqamiz. Yo'yamiz o'sha vizorlarni, faqat ochdan o'lmasak bo'ldi. O'lmaysan ochdan, kerak paytda mana shunday qilasan-da, shartda almashtirib tashlaysan-da, kerak narsalaringni olaverasan. Umid qilamanki, bizning qala topishda omadimiz keladi. Men ham shunga umid qilyapman, lekin bilmadim. Seningcha lavani ustidan barglardan yo'l qurish yaxshi g'oyami? Legendarniy g'oya, sen meni yondim. Bo'ldi, men tushundim. Voy, do'st, bular buncha ko'p hozir men o'laman qochish kerak bu yerdan. Yo'q, bu yerda juda ham ko'p ekan. Unchalik darajada voqma qilib yuborma. Balki unchalik ko'pmasdir. O, ko'p shekilli. Voy, fireball allaqachon yoqishdi. Mayli, kamonni ishlatamiz. Kamon qattiq, kamon bilan yoyamiz hammasini. Qishloqqa senga yordam keldi. Bularning ko'pligini qara. Hammasini yoyapman. Qara, sensiz ham boshi tushdimi? Boshi tushmadi. Ikkita spawner yomon turibdi-mi? Sen unisini sindir, men bunisini sindiraman. Voy, sen yana qaysi go'rdan kelding? Yaramas vizor. Spawnerni tezroq sindiramizda. Qochish kerak bu yerdan, hozirroq qochish kerak. Bular o'ldirib tashlayapti-ku shunday obsidianli aslahalarda ham. Faqat sen yaramas vizor, meni urma. Voy, nima kallas tushdi? 4 tagina jo'rib qoldi. Yaxshisi berkirib o'tiraman mana shu yerda. Mana shu yerda qal'ani tepasiga olib chiqadigan yo'lcha qilishga qaror qildim. Menimcha bu menga hali ko'p yordami tegadi. Qani vizorlar, oldimga sakrama. Voy, nima qo'rqitib yuboradi bu? Yaramas vizor, ha? Sig'mayapti-mi? Ha, sig'may qoldinglar. Bu yer ferma-ku, haqiqiy ferma. Hammasini boshlab keladi, men qo'qayveraman. Yaramaslar. Qani kalla tushdimi? Kallasi tushmadi. Sen bu yerdan o'tolmaysan, yaramas vizor. Yaramas. Shu blokni qo'yib yuborsam ularni, bab o'tyapti. Eshak ekan hammasi. Eshaklarga o'lib, 100 ta vizor o'ldirdim. Birortasini kallasi tushgani yo'q, o'lib ket. Bunisiga ham tushmadi, omaddami? Ha, yaramaslar, o'zinglarcha berkirib olgansizlar-da, oldinglarga bora olmaymanmi? Hozir boraman. Ozgina qoldi, yaramas vizorchalar oldinglar. Bu yoqqa muhimi tushib ketmasi kerak. O, qandaysan? Voy, urmasang bo'lmaydimi? Senga kim odobni o'rgatgan eshak? Mana bu blok sindiramiz. Har ehtimolga qarshi kalla tushib ketsa, tamom. Yana ikkita bor ekan, surdik. Bularni ham qoqib yuboramiz. Yaramas vizorlar o'lasan.
Bo'ldi, tayyor. Kallasi tushmadi. Nechta o'ldirdim o'zi, hali ham kallasi tushgani yo'q. Sen shu yerga berkirib olaman deb o'yladingmi? Siz Sparta! Mana senga o'ldi yaramas. Lekin meni ham urdi eshak. Xitoy devori 2 bu safar qurishga urguraman yana bitta. Siz o'ldirarkansizlar-da, odamning asabini buzib, bitta blok qolganda ham shunaqa qiladimi? O'zinglarcha endi siklesizlar-da, vizersizlar-da, qorasizlar-da. Ularga gapiraverib o'lib qolishimga ozgina qopti. 5 dona joy qolgan. Umid qilamanki o'lmayman bu yaramaslarning dastidan. O'lmaymanmi? O'lmadim. Mayli, endi joni to'lishini kutib o'tiramiz mashitda. Ishlar yaramas, nimani kutyapsan? Yaramas qishloqqa ozgina dam olishga ham qo'ymaydi. Ha, qandaysizlar vizit? Yo, men buni hozir xato qildim. Bekor bu cho'chqani urib yubordim. Yo'qolinglar yaramaslar, cho'chqalar. Sizlarga bo'q bor. Ha, bu yerga kirolmaysizlar-ku aytgancha. Bu aytgancha cho'chqalar 2 blokka. Yo'qol, yaramas zombi cho'chqa. Orqadan hujum qilishyapti. Ular meni o'rab olishdi. Qayoqqa qochaman? Qishloqqa yordamga kel. Bo'ldi, ferma tayyor. Hammasini qo'qamiz mashitda. Amay vashaqa saklayor. Yana bittasi tushdi. Hammayni qo'qiman. Bittangiz ham bo'lmaysiz. Qo'limga tushasak, bu yerda yana birgalas to'planib olib. Ha, nima? Qo'rqayda tepaga chiqib, voy, bu cho'chqa ham uryapti meni. Qochish kerak. O'lmaymanmi? Yo'q, o'lmayman, joni ko'p. O'lmayman, to'g'rimi? Yo'q, jon juda ham ko'p. O'lmayman. Bo'ldi, tayyor. Hammasini qo'qaman. Jangga qishloqqa. Qayoqqa jangga? Meni qornim och. Men o'lyapman ochlikdan. Menga kallam tushgani ham yo'q. Qanday shafqatsiz dunyo. Men seni 2 barobar ko'mildirdim shekilli. Ora-orada kamonni ham ishlatib turdim menimday qilib. O'lmaysan. Kerak bo'lmagan paytda sehrlanmagan qilich bilan ham kallas to'kiladi bu yaramaslarni. O'zi 100 ta o'ldirsang ham tushmaydi. Chunki kerakda bular yaramas. Qishloqqa bizni o'rab olishdi. Voy, nima? Bu yana nima bo'ldi? Hozir o'ldimi nima? Yo'q, men o'lmas bo'ldim shekilli qishloqqa. Yo'q, inventarimga nima qildi? Nega men qiyshiqman? Hammayli. Bu menimcha men o'lmas bo'ldim shekilli. Hozir hammasini borib yo'yaman. Ha, men o'lmas bo'ldim. Urolmayman. Yo'q, baloda ham o'lmas bo'lmadim. G'irt o'lar bo'ldim. Qochish kerak. Iltimos menga yordam beringlar. O'zimni o'rab olaman. O'rayman. Voy, nima portlatsa yaramas. Bu o'rash kerak, o'zimni o'rayman tezlikdan, juda katta tezlikda qishloqqa sen ham o'ranib, meni qo'qishyapti. 1 hour later. Menga ikkita kalla tushdi. Bo'ldi. Artdi bu yerdan surdik, orqadan yugur. Bu yerdan qochamiz. Yo'ydik biz, bo'ldi. Bizga hech qanaqa vizir kerak emas. Uyga ketsak bo'ldi. Varni qo'yat, bularni kalla tushdi. Yana ketmagan ikkita kalla tushdi menga. Tasavvur qilyapsanmi? Tezroq bo'yi ortib qolgan obsidianlardan portal qilib yaramas gaz suyetdi ham bizga bo'qrayib turibdi. Bo'ldi, bu yerlarni yelkamni chuquri ko'rsin. Meni o'sha yerim ham ko'rmasin. Yana bitta ispitaniyani bajarib o'rdik. Qarab, bir yo'la hammasini qilib yorsak ham bo'ladi. Men ochdan o'lay deyapman, sen qaysi go'rdagi achipka deysa oshqa o'qlardan tasha. Meni hamma aslahalarim sirib ketdi oshqa o'qli. Qiziq, bu yerda yashara xonachasi ham bor ekan. Sen o'zingga aslahalarni yasab ovqat uchun keyin pastga tushish meni orqamda. Yarabda joncha bilan yugurib yuribman. Varaxo'ya joni to'lishni boshladi. O'ltirib olmayman, hozir yeb tashlayman. Demaysan, u zombi qishloqini qutqarishga joyiga qo'y darhol. Undan ko'ra vizirni kallalarini ushla. Vizirni o'ldirish kerak shartda. Mana maishatni o'ldirib o'ramiz. Bu yerda kalamush bor, kalamushni o'ldirish kerak. Yana bitta kalamush bor. Ularni hammasini qo'qish kerak. Meni jonim kamroqdan qishloqqa o'zing uddalaysan, xayr. Bitta hammayni kamaldan qo'qaman. Bilasang, bo'ldi, hal qildi. Buncha qo'rqasan. Kalamush ekan-ku yog'i. Mayli. Men damlamani o'taman, sen olvani yedirasan. Bo'ldi. Endi 5 minut ichida o'ziga aylanadi. Taxminan shuncha yo'laklar yetib qoladimi yoki yana uzaytiramizmi? Nima deysan? Yana ozgina kovlaylik, sen pastini kovla, men tepasini kovlayman. Ketdi. Bo'ldi, mana shuncha vizirni o'ldirishga bemalol yetadi. Bo'ldi, kallalarni qo'ysa kifoya. Kallalarni qo'yish jarayonni boshladim. Aytib qo'y, qish qo'yib yubordim. Mayli, bo'ldi. Hozir oldim. Hozir vizirni yo'q qilamiz. Bitta kalla bu yoqqa, bittasi bu yoqqa. Bu onlar yetib keldi. Hozir biz vizirni yasaymiz. Biz buni juda uzoq vaqt kutdik va biz hozir buni qilamiz. Yesang ezding-ku, tezlash, bo'l tezroq kallasini qo'ying, chopayli shu yaramasni. Bo'ldi, qochdik, bu qattiq portlaydi patsam. Aytib qo'yay, meni umuman ovqatim yo'q. Mana bu oshqovoqli kiyim meni kuchaytiryapti. Shuni ham yechib qo'yganman. Bu degani meni faqat shunchagina jonim qo'yadi. Qochsaychi, men ham o'tay. U portladi.
boshqa joyda jon rolni yarabas. Beham o'tay, ikkita o'tay va shu yarabasdi. To'p, yo'q deyapman. Men adashib o'tvordim. Men otmoqchi emasdim, lekin o'tvordim lekin. Xafa bo'lmaysan lekin. Bo'ldi, men otaman. Qo'rqaman yarabas. Sen buni hozir o'ldirib qo'ysan, beham 3-4 ta zarba berar yarabasga. Qarasan yarabas deydir. O bu kavolga immunitet paydo qildi yarabas. 4 ta qilichimni zarbasiga bormaydi bu yarabas bizlar. Mana o'ldirib tashlayman. Jonini ko'raysan qanaqa tez ketyapti. Men siz o'ldirib qo'yma. Beham 3-4 turay, men yarabasimiz. Mana senga, mana o'ldiraman hozir. Jonimni ham ololmayapti. Voy, yana 3-4 ta zarba bersa bo'ldi. Bayli, qishloqqa sen ham 3-4 ta zarba ber. Shuni o'rtangan bo'lardi, bayli. Oxirgi zarbani ber. Tayyor, bizlar yo'q endi bu dunyoda. Balapaqirni hech qachon unutmaymiz. U mardonavorlarcha jang qildi. Chichib kelay. Endi uzoq payt kutilgan mayoqni yasasak ham bo'ladi. Bunda o'ynali bosh kiyim yasasa bo'lar ekan. Ha, mayli. Bunda esa hech narsa yasab bo'lmaydi. Agar obsidianni qo'shib yuborsak, bizda mayoq bo'ladi va nihoyat biz bu mayoqni yasadik. Ura. Biz yaxshigina harakat qildik. 3 gacha sanagunimcha kim o'bra bo'lmasa, o'sha bot. 1 2 3. Umid qilamanki ulgurdinglar. Axir sizlar bot emassizlar-ku, to'g'rimi?